lara bugun sizlar bilan ajoyib proyekt haqida gaplashib o'tamiz bu proyekt yangi birja hisoblanadi xosh shu birjadan ro'yxatdan o'tganimiz uchun va bir ikkita vazifalarni bajarganimiz uchun bizga o'n bir dollar shunchaki bonus qilib beradi va shuni ham unutmangki keyin ya'ni verifikatsiyani bajarishimiz kerak bo'ladi bu uchun xo'sh mana shu ssiлка orqali ro'yxatdan o'tasiz video opisaniyasida bo'ladi albatta shu havolani bosib ko'ring hozir man verifikatsiya uchun ma'lumotlar yuborganman tasdiqlanishini kutyapman verifikatsiya tasdiqlanishi bilan sizga o'n bir dollarlik valyuta beradi xo'sh davom etamiz coinnut deb nomlanadi saytimiz nomi saytga kirgan paytlaringizda sizlarga mana shunday menyu chiqadi bemalol ishlatishlaring mumkin mana bu yerda mana aytib o'tidi registratsiya uchun o'n bir yu olasiz va uchun o'ttiz foizdan bonus olasiz deb turibdi xo'sh davom etamiz uni o'chirib tashlaymiz ro'yxatdan o'tishimiz kerak biz start radinni bosamiz klas stat radinni bosganingizdan so'ng mana menyuni bosamiz uch nuqtacha va mana bu yerda loginsh hisobingiz bo'ylsa login qilib kirasiz va sain up bor sain upni bosamizxo'sh mana kirdik agar xohlasangiz ijtimoiy tarmoqlar orqali ro'yxatdan o'tishingiz mumkin google akkauntingiz facebook accountingiz orqali ro'yxatdan o'tishingiz ham de mumkin xo'sh personal biz ro'yxatdan o'tamiz mana bu yerga elektron pochtamizni yozamiz misol uchun oddilov baxtiyor xtyoruha gemail nuqta com avtomatik tarzda ismingiz mana shunday chiqadi misol uchun buni o'zgartirishingiz ham mumkin bu narsani misol uchun sakson 81 sakson bir odil deb belgilash mumkin parolga har doimgidek bitta katta harf misol uchun man ho ro'yxatdan o'tmayman bu bilan baribir misol uchun sizga odil bitta katta harf odil bek yoki boshqa ism oltmish yetti sakson to'qqiz nomerni oxiri bo'lishi mumkin va yulduzcha rushetka dollar yoki bironta maxsus belgilardan birontasini qo'yib ro'yxatdan o'tish tugmasini bosasiz keyin kreate akkaunt bosasiz mana shunday qilib misol uchun e, bu usaa invalid dedi demak son qo'yib bo'lmaydi odilbek odilbek kreate akkaunt bosasiz xo'sh e, passor bir biriga -bir mos kelmasligi kerak e, shunday ekan xo'sh parolni o'zgartiramiz e, parolga lasetti deb qo'yamiz lasetti bo'ldi ikkovi har xil bo'ldi ana endi yana bo'lmadi bu ham bo'lmadi bo'ldi ro'yxatdan o'tdi va sizga mana shunday aktivatsiya elektron pochtasi boradi elektron pochtani aktivlashtirishingiz kerak bo'ladi hozir buni ham ko'rsataman sizga xuddi mana shunday elektron pochta havlasi keladi mana mana shu havlani borish bosish orqali siz e, elektron pochtangizni tasdiqlaysiz. agarda sizda unday bo'lmasa mana bu havolani olib qilib, e, nimada xromda yoki boshqa brauzerda выставить qilish orqali ham hisobingizni tasdiqlashingiz mumkin bo'ladi bo'ldi endi elektron pochtangizni aktivatsiya qilganingizdan keyin sizga telefon raqamingizni ulash uchun menu chiqadi mana bu yerda telefon raqamingizni kodini tanlaysiz to'qqiz yuz to'qson sakkiz keyin bu yerda to'qson bir bilan misol uchun to'qsonlik bir yuz yigirma uch oltmish nomer va bu yerga shu nomerni qaytib yozasizda yuborish tugmasini bosasiz yuborish tugmasidan so'ng sizga kod bo'ladi kodni tasdiqlab olasizda nomeringizni ulab olasiz bo'ldi keyingi qismda esa telefon raqam ulangandan so'ng keys keysi tugating va nol butun yuz ikki ligtcoin valyutasiga ega bo'ling degani ma'noni bildiradi bu xo'sh bu uchun nima qilasiz keys ma'lumotlarni bosish orqali mana shu qismni bosasizda keysi ma'lumotlarni yuborish uchun kirasiz keys ma'lumotlarni yuborish uchun birinchi qatorda bu yerda ism sharifingizni yozasiz ya'ni ismingiz va otangiz ismi familiyada o'zingizni familiyangiz jinsingizni yozasiz va tug'ilgan yilingiz tug'ilgan mamlakat tanlaysiz o'zbekiston o'g'li belgilaysiz millatni o'zbek yoki tojik boshqa farqi yo'q misol uchun sizi bizni fuqaroligimiz o'zbek sanoat ish kasbingizni tanlaysiz misol uchun doktor bo'lsangiz doktor yoki quruvchi boshqa boshqa kasb hunar tanlaysiz bu yerda ham kim mana bu men aqsh soliq to'lovchisi emasman deb belgilashingiz kerak bo'ladi chunki biz aqshga soliq to'lamaymiz va yillik daromad aqsh dollarida ko'rsatishingiz kerak taxminiy miqdorda ko'rsatishingiz kerak agar oylik olsangiz agar o'shani ko'paytirib bir yillikka ko'paytirib yozing taxminiy sof daromadingizni mana bu yerda yozishingiz kerak shundan so'ng keyingi menyu chiqadi davomida mana bu yerda sanoat kasb hunar xo'sh bo'ldi bular taxminiy shaxsiy foyda misol uchun bu yera yozasiz ma'lum bir summa misol uchun bir yuz ellik million shuncha shuncha aqsh dollarida ko'rsatishingiz kerak bo'ladi hammasini boylik manbai sifatida mana bu yerda meros yoki ish haqi investitsiya boshqa boshqalar ko'rsatilgan shu narsani kiritish orqali tasdiqlab olasiz rasmiy ta'lim nechchi yil degani misol uchun rasmiy ta'lim man olti yil o'qiganman olti yil deb belgilaganman misol uchun bu yerda mana bu qancha kripto sotib olmoqchisiz debdi misol uchun man bu yerda oshbir ming o o'n ikki ming dollarlik valyutani sotib olaman sotaman degan ma'noni bildirdim xosh keyin mana bu qismda esa siz hali har yil qanchalik tezte kriptovalyuta sotib olishingi sotishni amalga oshirasiz va yoki investitsiya qilishni rejalashtirasiz men aytdimki bu yerda har kuni reja qilaman va kolmanda yigirma besh ming dollar investitsiya qildim deb aytdim yerda u endi sizga bog'liq qanday javob ketirish sizni bergan javobingiz key qanchalik tez tasdiqlashga ham bog'liq bo'ladi davom etamiz mana bu manabu tushunish nuqtai nazaridan o'zingiz qanday baholagan bo'lardingiz imkon hada bu yerda aniq javob bering misol uchun bu yerda umuman hech narsani bilmayman xosh normal holatda bilaman yaxshi tushunaman va murakkab investorman degan javoblar bor bu yerda shulardan bittasini tanlab olasiz misol uchun man yaxshi tushunaman murakkab investor emasman lekin yaxshi tushunaman deb belgilagan shaxsni tasdiqlovchi hujjat topshirish uchun mana bu yerda boshlaymiz endi sizning muvofiqlik jamoamiz har bir hujjatni diqqat bilan tekshiradi hisobingiz bloklanishi mumkin bonus bekor qilinishi mumkin va siz soxta yoki tegishli bo'lmagan hujjatlarni topshirishsangiz qonuniy harakatlarga duch kelishingiz mumkin deb aytib turibdi it chiqarilgan mamlakat biz o'zbekistonmiz singapur qo'ygan xo'sh bu yerda singapurni o'zbekistonga o'girtiramiz pasportni pasport deb belgilaymiz misol uchun bizda pasport bu id kartasi bo'lgan id karta agar haydovchilik guvohnomasi bo'lsa haydovchilik guvohnomasidan foydalansangiz bo'ladi xo'sh mana bu yerda id raqami misol uchun pasport seriyangizni sonni yozasiz misol uchun ab yozmaysiz a yozmaysiza faqat sonni yozasiz mana bu yerda i amal qilish muddati ya'ni pasportingiz qachon amal qilish muddati misol uchun man ikki yilgacha sizda qancha bo'lsa mana shunday sanasi oyni ko'rsatib yozasiz shundan so'ng pasportingizni suratga olishingiz kerak bo'ladi faylni tanlash bo'limini bosasizda kamerangiz ishga tushiradi Kamerangiz ishga tushgandan so'ng siz pasportingizni rasmga olishingiz kerak iloji bo'lsa tiniq'roq rasmga oling pasportni shuncha tez ma'lumotlar o'qilishi va tasdiqlanishi oson bo'ladi va mana bu yerda тичка qo'yamizda keyingi degan tugma bo'lsamiz дальше ketamiz дальше ketganimizdan so'ng bizda mana bu jonli surat talab qiladi ya'ni biz haqiqatdan ham inson ekanligimizni so'rayapti jonli testi biz muvoffiqlik jomasidan har bir hujjatni diqqat bilan tekshiramiz siz mana shunday holatda turishingiz kerak bo'ladi mana bu yerda sizda e, varaq va pasportingizni olib selfi tushingiz kerak bo'ladi aytyaptik bu yerda qog'ozda koinut degan so'z yozib bo'lishi kerak va bugungi sana hamda sizning shaxsiy imzoingiz bo'lishi kerak mana shuni ikkovini tushirib rasmga olasiz va eslatib o'tay e, pasport ma'lumotlari to'liq ko'rinsin selfi qilayotgan paytingizda aniqroq bo'lsin va qog'ozda e, yozgan ma'lumotlaringiz ham aniq ko'rinsin katta katta qilib yozing o'zingiz uchun qulay bo'ladi bo'ladishni e, işte, davom etamiz shundan so'ng sizga mana bunda minu chiqadi menu chiqqandan keyin e, bu tasdiqlanish ya'ni pendingda turibdi rasmiy и e, jonli testi mana ikki ham tasdiqlanishda turibdi O'sha adminlar aytish bo'yicha 2 dan 2 kundan 3 kungacha cho'zilishi mumkin tasdiqlash farqi yo'q biz keysini yubor qo'ysak biz albatta bonus olamiz o'tganimiz bilan bu qancha odamga berilishi noma'lum shuning uchun iloji bo'lsa tezroq harakat qilishingiz kerak bo'ladi xo'sh qarang ya'ni endi keyingi qismda tushuntiraman siz keysdan o'tib bo'lganingizdan so'ng agar siz depozit qilsangiz mana n noltun bir bepul ay olishingiz mumkin ikki bosqichni bajaring depozit valyutga o'ting va kriptovalyuta aqsh dollari kiriting xo'sh bu yerda aytyipbdi bir yuz sakson kun ichida sotib olishingiz kerak debti xo'sh bu bosqichni o'tkazib yuborsangiz ham bo'ladi agar pulingiz bo'lmasa sotib olishga buni vazifani bajarishga salkam ming dollarlik savdo qilishingiz kerak yoki sotib olishingiz kerak bo'ladi xo'sh bizda oltinchi bo'i do'stlarni taklif qilish qismi keladi mana ko'rdingiz bu yerda depozit mana bu yerda mana depozit savdo qilish o'tkazib yuborish keyin mana shaxsni tasdiqlash hammasi ko'rsatilgan jonli keyin hali maniki tasdiqlanish kutib o'tiribdi mana ham sizlar ham shunday kutib o'tirasizlar xo'sh do'stlarni taklif qilish funksiyasi ko'proq bepul lk olish yoki telegram gruphaga qo'shilasiz la ko'proq olish va bosganimizdan so'ng mana bu yerda bizda shu elektron pochtamizga do'stlarimiz orqali xabar yuborishimiz mumkin elektron pochtaga yozamizda yuborish tugmasi bo'lsa do'stimiz uchun yuborishni yoki mana bu havola nusxalash orqali do'stimizga yuboramiz mana bu bizning kodimiz shu kod bilan ro'yxatdan o'tsak biz har bitta malakali do'stimiz uchun nol tun nol o'ttiz birla ya'ni bir butun o'ttiz uch aqsh dollaridan bonus olamiz har bittasi verifikatsiyadan o'tgandan keyin bu judayam ajoyib narsa mana bu yerda yana siz muvaffaq ega bo'lasiz nol butun ucholadid tashqari siz do'stingiz dastlabki yillik savdolar bo'yicha barcha savdo o'ttiz foiz komissiya ham olar ekansiz ya'ni do'stingiz ikki yil mobaynida qancha savdo qilsa uning har savdosidan o'ttiz foiz sizga berib turadi daromad mana bu yerda qolgan shartlar ko'rsatilgan ya'ni nol butun bir ya'ni lakolish uchun ya'na o'n dollar olish uchun ming dollar savdo hajmini bajarish kerak xo'shvaa qiymati bilan savdo qiladi do'stingiz twitterga obuna bo'lib qo'ying facebook shartlarni bajarish va bo'ldi bo'sha hech narsa kerak emas siz sotib olishingiz shart emas shunchaki siz depozit nima demoqchidi verifikatsiyadan o'ting va bonuslarni olishingiz mumkin hozir manda hali bergani yo'q lekin berganlar bor pul chiqarib ko'rganlar hammasi bor ham bularhm ko'ratamn mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin keys tasdiqlangan va o'n dollarlik bonusni olgan siz ham kes o'tishingiz bilan shunday bonuslarni taqdim etadi darhol hech qanday muammo yo'q video hammaga tushunarli bo'lsa videoga layk bosing kanalga obuna bo'ling kommentariya yozishni unutmang xayr salomat bo'ling